uy qurish uchun joy so'raganlarga olti sotixli bitta e, idealniy taklifimiz chiqdi pastki qavatimizda ko'rayotganiglazdek bir qavatli binosi bor va oldi tarafimizda bir qavatli binosi bor o'rtada katta zeленая zona hozir man sizlarga kirib kelaverishidan ko'rsatib o'taman kirib kelaverishimiz mana mana shunaqa uzun yo'lakdan kirib kelinadi mana mana bu darvozamiz kirib kelganimizda bo'lsa o'rtada ровный hovlimiz joylashgan yetti sotixli hovlimiz sergeli Xonobod nurli hayot mahallasida joylashgan orientir bo'lsa jakey old tarafdagi binoyimizni to'rtta xonasi joylashgan pastki qavatimizda bo'lsa bu yerda ham uchta xonasi joylashgan yetti sotixli hovli o'zi mana mana bu yo'lagimiz bir sotix bo'lsa mana mana bu hovlimiz ровный квадратный olti sotixli joy yo'ligimizga ham bemalol ko'rayotganinglardek oltita sakkizta moshina bemalol sig'adi ko'ryotganinglardek eniga ham mana mana shunaqa keng yo'ligimiz va pastki qavatida katta bino qurib bo'ladigan sharoitlari bor sotilyapti bu joy biza reklama qilib berdik reklama asosida joyi egalaridan mana shu yerda telefon nomerlarni yozib qo'yamiz bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olvasizlar hammaga rahmat kuninglar xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan real estate murad.